Камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания. Bu qanaqasi? Osmondan tushdingmi? Uchrashuvimiz borligini bilardim. Lekin sovuqni yoqtirmayman. Keyingi safar meni issiqroq joyda kut. Seni kutganim yo'q. Sovuq bo'lsa, man Yaxshilikcha gapiryapman, yechma. Bildirmay yaxshilik qilishni yoqtiraman. Ba'zan yolg'iz bo'lsang ham mehribon odamsan. Avval buni sezmagan ekanman. Haliyam kech emas. Kel, bugungi kundan boshlaymiz. Unday qilolmaymiz. Kel, shunchaki tanish bo'lib qolamiz.